Assalomu alaykum, bag'rikeng inson. Biz pastdagi kalyanxonada ishlaymiz. O'pkamizga kalyan tutuni to'lgan ekan. Doktorga borgandik, siz uyingizda toza havo borligini aytgandi. Bir kunga yashab tursak bo'ladimi? Yo, mayli. Savob uchun. Mayli, kiringlar. Rostdan? Rahmat. Keling. Hozir kim u? Yo'q. Yo'q, yo'q. Bag'rikeng inson. Man shu mahallani faol, faxri alkashlaridanman. Ha, tanidim. Barakalla. Xullas, doktorga borsam, toza havo, kislorod oling deb sizni uyingizga jo'natdi. Chunki bir kunga qolishim kerak ekan, toza havo olish uchun. Mani uyimda kislorod bormikan? Shunday. Mumkinmi? Kir. Bir kun faqat. Hozir. Assalom, bag'rikeng inson. Kimsan? Man konchiman. Bilasiz, konda chang judayam ko'p, yashab bo'lmaydi. Doktorga borsam, sizni uyingizda toza havo bor dedi. Bir kun yashay, aka. Koncha, koncha. Kir. Rahmat. Oo, havoni zo'rligini. Ha, kir mana yoqqa. Alo, doktor. Tez mana yoqqa yetib ketasan. Yana nima qilyapsan sen mani uyimga odamni yig'ib? Tez mana yoqqa yetib kel. Mana yoqqa kelsan. Mana yoqqa kel. Mana qara. Bitta alkash, bitta konchi, ana yerda kalyanchi. Doktor, rahmat. Toza havoda maza qilib yashayapmiz lekin. От души, от души. San nima mani uyimga odamlarni jo'natyapsan, ha? Toza havo bor deb. Ha, uyingizda toza havo borligi uchun jo'natyapti. O'zi nima qilib toza qilyapsiz uyingizni? Mana, man elektro havo tozalagichni qo'yganman. Shuning uchun uyimni havosi toza. Hozir mana ko'ryapsan, har xil changlar, bakteriyalar bor. Hammasini bu yo'q qiladi. Allergiyasi borlarga ham mazza, allergiyasini ham yo'q qiladi. Uyingda mazza qilib tiniqib yotasan. Buni borki, mana sen ishxonangga qo'ysang bo'ladi, maktab, bog'chalarga ham qo'ysa bo'ladi. Foydasi juda katta. Keyin menga qara, mani uyimga odamlarni jo'natmada, o'shalarga ayt, shunaqa apparat sotib olsin. Keyin mazza qilib ular ham uxlashadi. Ha, to'g'ri aytasiz lekin. Shuni aytaman endi. Qara, yana kimdir keldi, yurda. Assalomu alaykum, aka. Alaykum assalom. Biza keliningiz bilan Maldivga ketayotgandik. Zo'r qushlar, молодец. Ha, yo'q, tur kompaniyadagilar nima qilasizlar u yoqda? Shu yerda ham zo'r toza havo joy bor deb sizni uyingizga jo'natishuvdi. Qanchaga? Shu asal oy o'tkazishga bir hafta. Endi mani uyimda toza havo borlikka boru, lekin dengiz bilan anavi basseyn yo'q, sizlarga baribir plyaj kerak bo'ladi. Nima qilamiz? Keyingi safar kelsanglar dengiz qilib qo'yarman. Qo'shni uyda yo'q, ha? Yo'q, unikida suv ishlamaydi tualetini. Ha, nima qilsa bo'ladi, aka? Nima qilsang qil, mani uyimda qilma, bor yo'qol. Bo'ldim devona, vanna, vanna, vanna.